assalomu alaykum hurmatli azizlarim sog' omonmisiz bugun sizga juda ham ajoyib bo'lgan og'zaki didaktik o'yinni o'rgataman Xo'p, bu didaktik o'yinning maqsadi nima maqsadi demak bolalarni tez aytish aytishga o'rgatish chunki tez aytishlar ham bolalarni nutqini o'stirishga yordam beradi xo'p qolaversa demak tana a'zolari bilan tanishtirish va bolalarda diqqatni shakllantirish demak bolalar ko'rsatkich barmoqlarini mana bunday qilib turadi va demak hamma bolaga tanish bo'lgan tezaytishdan foydalanishimiz mumkin aytaylik hammamizga ma'lum bo'lgan keling sinab ko'raylik g'ana g'ildirakni g'ildiratdi demak bolalar g'ani g'ildirakni g'ildiratdi g'ani g'ildirakni g'ildiratdi g'ani g'ildirakni g'ildiratdi mana shunday aylantirib turganda tarbiyachi bilan jo'rlikda aytganda tarbiyachi xohlagan bir tana a'zosini aytganda demak bolalar ko'rsata olishi kerak demak g'ani g'ildirakni g'ildiratdi g'ani g'ildirakni g'ildiratdi quloq ha, bolalar quloqini ko'rsat chalg'imasdan quloqini ko'rsatish kerak bu yerda demak tarbiyachi ozgina nima dedi? bolalarni chalg'itish uchun quloq deb masalan boshqa a'zosini ko'rsatishi mumkin bolalar o'shanda ham chalg'imasdan demak tarbiyachi aytgan tana a'zosini ko'rsatishi kerak bo'ladi masalan g'ani g'ildirakni g'ildiratib bu tez ham bolani nutqini o'stirishga yordam beradi ham bolani o'yinda sal bo'lsa ham chalg'itish chalg'itganda ham bola diqqat qilib vazifani to'g'ri bajarishga bu yordam beradi demak quloq deb turib tarbiyachi ataylab burnini ko'rsatish mumkin bolalar bu yerda chalg'imasdan demak qulog'ini ko'rsatish kerak bo'ladi bu juda judayam demak o'sha ozgina hazilga ham boy va bolalar uchun juda judayam qiziqarli didaktik o'yin bo'ladi o'ylaymanki buni ish jarayonida qo'llab ko'rasiz sog' omon bo'ling obuna bo'lishni unutmang